Bugun sizlar bilan bittada o'xshab chiqadigan mini kekschalar tayyorlaymiz. Idishimizga 3 ta tuxumni chaqamiz, 270 gram shakar qo'shamiz. Agar o'lchagani tarozilaring bo'lmasa, shunaqa piyolada to'la chiqarkan. Va choy qoshig'ida vanilin qo'shib, shakar eriguncha aralashtiramiz. Endi 200 gram qattiq, 100 gram salatni yog' qo'shamiz va yengil aralashtiramiz. 200 gram qattiq bir piyola to'la, 100 gram yog' esa yarim piyola chiqdi. Endi 1,5 choy qoshiq разрыхлитель va kakao qo'shamiz. Kakao bilan unni taxmin qo'shdim. Oz-ozdan un solib bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Qo'yiq suyuqligi shu ko'rinishda bo'ladi. Endi qolipchalarimizga qog'ozchalarimizni terib chiqamiz, bularda yog'lash shart emas. Tayyor bo'lgan massamizni qoliplarimizga bir xilda quyib chiqamiz. Uyda video lekamda xalaqit bermasa kuni joyi tushib ketgan odamlarim bor. E'tibor bermaymiz, o'sha man o'rganib ketganman. Pirogimni yarmiga uyda qolib ketgan varenyamni giloslarni ham qo'shib yubordim. Endi buni qizib turgan duxovkada 40-45 minut 180 gradusda pishirib olamiz. Ishoninglar, akam har bittada o'xshab chiqadigan pirog bo'ladi. Eng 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 главный si qolipga pishib ham bittada oson ko'charkan. Endi bu go'zalligimizga ganash tayyorlab olamiz. Chuqa kremga 3-4 qoshiq yog' qo'shib, микроволновка da eritib oldim. Endi shu ganashga pirogchalarimizni yengil botirib chiqamiz. Endi sizlar bilan o'zbek xalq yolg'onlari haqida gaplashamiz. Aniq bilaman, bu gapni hayotlaring mobaynida juda ko'p marotaba eshitgansizlar. Shu yolg'onlardan top 5 tasini hozir sizlarga gapirib o'taman. Top birinchi yolg'on: o'tirsangiz bo'lardi, osh tayyor edi. Top ikkinchi yolg'on: kiring, choy poy ichib keting. Top uchinchi yolg'on: to'ydan keyin o'zimiz o'qitib olamiz. Top to'rtinchi yolg'on: hozir yo'ldaman, 5 minutda boraman. Top beshinchi yolg'on: sotuvchi, oling, bir dona qoldi. Klient, hozir bir aylanib keling. Lapsha. Hop, oltinchi yolg'on ham bor ekan. Bitta bolalaring bilan uyga borgan kunlaring kech kirishga oylaring chiroyli ohangda, "Bugun qolasanmi, qizim?" deb so'rasa, "Voy, onajonim mani qolishimni xohlayapti deb o'ylamanglar. Bu savol qachon sizlarni ketishlaringni bilish maqsadida so'raladi va ketish vaqti kelganini bildiradi. Va tayyor bo'lib mashinaga o'tirib endi ketmoqchi bo'lgan paytlaring qolishning bo'lardi, qizim degan narsa yozilmagan yolg'onlar ro'yxatida birinchi o'rinda turadi. Hayotlaringda yana shunaqa yolg'onlarga guvoh bo'lgan bo'lsalaring, kommentariyaga yozib ketinglar. Piroglarimizni shokoladga botirib olganimizdan so'ng ustini xohishga qarab dekor qilib olamiz. Pirogimiz pirogchalardan pirojniyga aylanib ketadi. Yumshoqqina me'daga tegmaydigan choy bilan bir o'tirishda yeb qo'yadigan shirinlik bo'ladi. Agar uyingizga borganingizda oyingizga shu shirinlikdan tayyorlab borsangiz, bu shirinlikni yegan oyingiz qanday qilib bugun biznikida qolur qizalog'im deganlarni o'zlari ham bilmay qoladilar.